Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala khayri halkihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuh. Azizler, Allah'a bir adet şükürler olsun ki, ibretli dünya turkumidagi suhbatlarimizni davom ettirishga siz bilan bizni muyassar qilmoqda. Bugungi suhbatimizda siz azizlar bilan hammamiz uchun hayotimizda muhim bo'lgan bir masalani undan ibrat olish borasida baham ko'rmoqchimiz. Yaqinda meni qabulimga bir odobli inson kirib keldilar. U kishi tez-tez ziyoratda bo'lib, qabulga kirib, hol-ahvol so'rashib, ba'zi holatlarda o'zlariga kerak savollarni berib, yana ba'zi bir fikr mulohazalarini ham aytib turadigan odati bor inson. Mani o'sha qabul paytidagi bo'lgan suhbatlarimdan menga juda yaxshi ta'sirot qolgan. Qaldirgan o'zini yuksak darajadagi odobi bilan juda chuqur teran bo'lgan fikr mulohazalari bilan tanilib qolgan shaxs. Kirib o'tirib odatdagidek juda go'zal odob namunasi bo'laroq o'zini tutib, hol-ahvol so'rashib, ba'zi bir savollarni berib, yana fikr almashgandan keyin ta'sir bir masalani sizga aytsam bo'ladimi? Meni juda o'ylantirib qoldi degan gapni aytdi. Marhamat qiling degan edim. Hozirgi kunda masjidlarimizdagi tahoratxonalarda o'ta beparvorlik tufayli suv juda ko'p isrof qilinayotgani menga tashvish keltirmoqda. Men o'sha holatni ko'rib juda afsus qilaman. Mu'min musulmon bo'la turib, mana shu shariatimizni isrofgarchilikka qarshi bergan ta'limotlariga namozxon bo'lib, masjidni yonida tahorat qila turib amal qilmayotgan birodarlarimni ko'rsam, nihoyatda afsus qilib ketaman. Ba'zi bir tahoratxonalarga ko'zga ko'rinarlik joylarda yozuvlar ham bor. Suvni isrof qilinmasin. Iltimos yoki u yoki bu degan suvni isrof qilmaslik haqida yozuvlar bor. Shu yozuv ko'z o'ngida turib, shuni ostida o'tirib, odamlarimiz ana shunga teskari ishni qilib, suvni o'ta isrof qilib yuborishadi. Men juda o'ylanib qoldim. Endi bir ovoz yo'li bilan bir jihozlarni o'rnatib, qayta-qayta suvni isrof qilmanglar, suvni isrof qilsa gunoh bo'ladi deb turish kerakmikan? Deb keyin men o'zim shaxsan ba'zi bir ana shunday birodarlarni ko'rib qolsam, shu suv isrof bo'lyapti birodar, shu ishni qilmaganimiz ma'qul, sal tejamkor bo'laylik degan gaplarni aytsam bo'ladimi? Men aytdim bo'ladi, odob bilan sekin tushuntirib aytsangiz bo'ladi dedim-u o'ylanib qoldim. Haqiqatan bu holat nafaqat tahoratxonada, balki boshqa joylarda ham mana shu isrofgarchilik, tejamkorlikni mahkam ushlamaslik holati ko'rinib turadi. Yana tahoratga qaytadigan bo'lsak, o'sha gapni men bir ulamolar bilan o'tirganimizda aytdim. Domlalarimizdan ba'zilari aytib qoldilarki, masjidni tahoratxonasida bir namozxon inson tahorat qilmoqda ekan. Jo'mrakdan suvni boricha ochib qo'yib, tahoratda yuz qo'lini yuvib bo'lgandan keyin oyoq kiyimini yechib, u o'ng oyog'idagi kiyimlarni yechib bo'lgandan keyin uni yuvib, yuvib bo'lgandan keyin artib, quritib, yana paypog'ini va oyoq kiyimini kiyib bo'lguncha suv oqib turganmish.
Endi ikkinchi oyog'indagi kiyimlarini yechib, uni yuvib, artib, quritib, yana kiyguncha yana oqib turishi kerak. Ana o'sha paytda qarab turgan odam, birodar, suvni isrof bo'lib ketayotganiga qarashimiz kerak. Sal tejasangiz bo'lar edi, desa, haligi odam mundoq qarab istehzo bilan, odamlar juda aqlli bo'lib ketibdimi, dirimish. Ana beparvolik, ana isrofga e'tibor bermaslik. Halbuki biz musulmon ummati Rabbimiz tarafidan, payg'ambarimiz tarafidan, shariatimiz tarafidan isrofgarchilikdan qaytarilgan ummatmiz. Hamma narsada tejamkor bo'lishga buyurilgan ummatmiz. Hayotimizni barcha tarmoqlarida isrofgarchilikka yo'l qo'ymaslikka amr qilingan ummatmiz. Isrof so'zi arabcha so'z bo'lib, haddan oshish ma'nosini bildiradi. Alloh taolo Qur'oni Karimda auzu billahi minash shaytonir rojim, bismillahir rohmanir rohim. Va kulu washrabu va la tusrifu innahu la yuhibbul musrifun. Musrifin degan. Va yenglar va ichinglar va isrof qilmanglar. Albatta u zot isrof qiluvchilarni sevmas. Ana yeb ichishda ham isrof qilmaslik kerak ekan. Yeb ichishda isrof qilmaslik kerak bo'lgandan keyin boshqa hamma narsada isrof qilmaslik kerak bo'ladi. Bizda yeb ichishda isrof qilmaslik deganda nimani tushunamiz deb qaraydigan bo'lsak, ko'pchiligimiz yeb ichib to'ygandan keyin oshib qolgan narsani tashlab yuborishni isrof deb tushunamiz. Yo'q. Shariatda keragidan ortiq yeyish ham isrof bo'ladi. Rasululloh akram alayhisolatu vasallam yeydigan, ichadigan bo'lganda, demak, insonning qornini 3dan 1i ozuqa uchun, 3dan 1i suyuqlik suv uchun, 3dan 1i havo uchun bo'lishini buyurganlar. Ana shundan ortig'i isrof bo'ladi. O'sha ishni qilganlar Allohning muhabbatidan masuva bo'ladilar. Allohni sevmagan ishini qilgan bo'ladilar. Ayni shu hozirgi suhbatimizni boshlanishiga sabab bo'lgan tahorat qilish mavzusiga yana qaytadigan bo'lsak, hadis shariflarda keladiki, Rasuli akram alayhissalotu vassalom buyuk sahobalardan Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallohu anhu ning tahorat qilayotganlarini ko'rib turib, o'sha yerda ko'proq suv ishlatilayotganini mulohaza qildilar-da, Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallohu anhu ga "Hay Sa'd, bu qanday isrofgarchilik?" dedilar. Shunda Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallohu anhu "Ya Allohning rasuli, tahoratda ham isrof bo'ladimi?" dedilar. Ya'ni Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallohu anhu ning fikrlari bo'yicha, u kishini beradigan baholari bo'yicha Allohning ibodati uchun tahorat qilayotganda sal ko'proq suv ishlatib yorsa isrof deb qaralmasligi kerak degan xayol bo'lgan. Shuning uchun haligi gapni Rasul akram alayhisolatu vasallamga aytganlar. Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallohu anhu tahorat qilishda ham isrof bo'ladimi deganlarda Allohning rasuli ha, agar oqib turgan daryoni ustida bo'lsa ham. Ana endi ko'ring, o'ylab ko'ring. Oqib turgan soy, ariqni ustida o'tirib, birov o'zi soyga, ariqqa qo'lini solib suv olib tahorat qilyapti. O'sha qilgan tahoratidan tushgan suv yana qo'shilib oqib ketyapti. Lekin shunda ham isrof qilmaslik kerak ekan. Endi bugungi biz kunimizga qaraydigan bo'lsak, juda ham noqulay holatni. Haligi tahoratxonada o'tirib, bir oyog'ini yuvib, ikkinchisiga o'tguncha suvni berkitib qo'ymayotgan birodarimizning holatini. Balki undan ziyod holatlarni ham ko'ramiz. Nafaqat tahoratda, boshqa ishlarda ham shu holat. Isrofgarchilikni cheki yo'q. O'tgan azizlarimiz mana shu narsalarni mulohazasini qilib, fuqaholarimiz tahoratga
mana buncha miqdorda suv ishlatiladi. Ortiqchasi isrofdir deb qaror chiqarganlar. G'uslga mana buncha deb o'sha vaqtni o'lchovlarida suv o'lchovini aytib qo'yganlar. Shu ishlatiladi, bundan ortig'i isrofdir deydilar. Ana o'sha vaqtni ustalari, misgarlari, boshqalari tahorat qiladigan idishni xuddi o'sha suv chiqadigan, sig'adigan miqdorda suvni o'ziga ichiga oladigan qilib ishlatishgan. G'usl qilishga ishlatiladigan idishni ham fuqaholar ko'rsatgan miqdordagi suvni bilan to'lib qoladigan qilib ishlatganlar va odamlar shunga amal qilishgan. Ana bugungi kunning ulamolari ham nafaqat tahorat yoki g'uslda suv ishlatish, balki hayotimiz jarayonidagi barcha holatlarda isrofdan ummatni qaytarish bo'yicha va'z nasihatlar qilishlari, kitoblar yozishlari, tushuntirish ishlarini olib borishlari kerak. El, yurt, xalq, mo'min musulmonlar esa bunga amal qilish kerak. Hamma narsada bor. Misol uchun mana elektr chiroqlari. Qarab tursak, yoshlarimiz kerak bo'lsa kelib chiroqni yoqib ishini bitiradi, lekin o'chirib qo'ymay yana ketaveradi. O'sha yoqilgan chiroq 3 kun, 4 kun ham o'chmay turishi mumkin. Yoki mana hozir avtoulovlar ko'paydi. Ulardagi isrofni qarang. Ularni tutib turish uchun, mehnat, demak, ulardan foydalanish uchun qilinayotgan ishlarni ko'pida isrofgarchilikka yo'l qo'yiladi. Va boshqa hamma holatlarda ham shu. Shuning uchun bir tomchi suvni ham isrof qilmasligimiz kerak. Elektr quvvatini bir lahzaligini ham isrof qilmasligimiz kerak. Kiyim kiyishda ham, yurish-turishda ham, hamma narsada tejamkor bo'lishimiz kerak. Isrofchilar, demak, Allohning irodasiga, Allohning Qur'oniga teskari ish qilayotgan odamlar bo'lib qolishi haqiqatini tushunib yetishimiz kerak. Ana shunda tejamkorligimiz o'zimizga, oilaviy iqtisodimizga, jamiyatimizga, el, yurt, hammaga foyda keltiradigan, savob kasb qilishga sabab bo'ladigan bir amali solihga aylanadi. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni isrofchi bo'lishdan o'zi asrasin. Doimo tejamkor bo'lib, shu bo'yicha Allohning ta'limotiga amal qilganimiz uchun xayr baraka bersin, ajr savobni ko'paytirib bersin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.